Bismillah, elhamdülillah, sallatu vesselam ala Resulillah. İsa aleyhisselam samoga ko'tarilganda u kishining surati kimga tashlangan debdilar. Haqiqatda musulmonlar e'tiqodida İsa aleyhisselam o'lmagan. İsa aleyhisselam tirikliklaricha samoga ko'tarilgan. Alloh buni Qur'onda aytgan. Ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum. Bal rafa'ahu Allohu ilayhi. Oyatda kelgandek ular o'ldirmadi ham, yog'ochga ham osmadi İsa'ni. Alloh o'z huzuriga ko'tardi. Ularga bir boshqa o'xshashlik tashlandi xolos degan. İsa aleyhisselamga o'xshagan qiyofa tashlandi xolos. Bu qiyofa kim deganda bu Qur'onda yoki Rasulullohning so'zlarida kelmadi. İbn Kasir rahimahulloh bu oyatni tafsirida İbn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilganlar, İsa aleyhisselam o'zlarining ashablariga shu taklifni qo'yganlar. Kim mening suratimga kirishga roziki, jannatda mening o'rtog'im bo'ladi deganlar. Shunda bir yigit turgan, yoshgina bo'lgan, sen o'tir degan. Boshqadan so'ragan hech kim turmagan, oxiri shunga rozi bo'lgan, sen shu mening suratimda qolasan deganlarda İsa aleyhisselam samoga ko'tarilganlar. Mana shu yigitga İsa aleyhisselam surati tashlangan, yahudlar kirib o'sha yigitni o'ldirib qochqa olishgan deyilgan. Ibn Kasir rahimahulloh bir rivoyat Ibn Abbosgacha isnodi sahih degan. Endi İbn Abbos qayerdan oladi desa, İbn Abbos radhiyallohu anhu buni ehtimol ahli kitoblarda rivoyatlardan olgan bo'ladi. İbn Abbos radhiyallohu anhu ma'ruf. U kishi Isroiliyatlarda rivoyat qiladi. Ya'ni ahli kitoblardan kelgan xabarlarni rivoyat qiladi. Ahli kitoblardan kelgan xabar bo'lgandan keyin Rasululloh aytganlarki, hadisu an bani Isroila va la haraj, valakin la tusaddiquhum va la tukazzibuhum. Bani Isroildan, Yahud nasoniylardan kelgan rivoyatlarni aytaveringlar, hech qisi yo'q deganlar. Faqat tasdiqlamanglar ham, yolg'onga ham chiqarmanglar deganlar. Chunki bilmaymiz. Ular ko'p narsani o'zgartirgan, buni ham o'zgartirganmi yo'qmi bilmaymiz. Ba'zi rivoyatlarda kelganki, bu ham o'sha Isroiliyatlarda kelgan İsa aleyhisselamni sotgan odam, o'shanga o'zi qiyofa tashlangan, uni ushlab sen Isosan deb o'ldirishgan, osishgan xochga deyilgan. U men Iso emasman desa ham odamlar ishonmasdan shuni osgan deyilgan. Nima bo'lganda ham buni bilishlik ortida bizga bir katta manfaat yo'q. Vallohu alam. كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا كن